Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali kuzatuvchilari va bizning aziz muxlislarimiz. Video rolikimiz keng tarqalishi uchun iltimos, like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Agarda kanalimizda yangi va mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ying. Zaynab erka o'sgan qiz edi. Otasi yuvosh mo'min bo'lgani uchun oilada onasi yetakchilik qilardi. U yana shunday muhitda tarbiya topdi. Onasidan hayqardi-yu, otasini pisand qilmasdi. Taqdir ekan, qo'shni qishloqdagi tartibli hovliga kelin bo'lib tushdi. Dastavval o'zini mo'min qobil tutib yurdi. Keyin qush uyasida ko'rganini qiladi deganlaridek fe'li ayni boshladi. Kelin bo'lib borgani katta ro'zg'or, eri kenja farzand edi. Oradan bir yil o'tar o'tmas katta kon hovlida qaynonasi bilan qolishdi. Shunday hovlida qolgan Zaynabga moydek yoqardi-yu, qaynonasining xuddi unga to'siq bo'lib ko'rinib ketardi. U tezroq qaynonasining yolishini, keng hovlida o'zi yolg'iz yashashni istardi. Eri bo'lsa ishga erta ketib kech keladi. Niyati buzilgan Zaynab tez-tez qaynonasini chayyondek chaqishga o'tdi. Bir kuni shaharlik opasi mehmon bo'lib keldi. Qaynonang buncha ezma bo'lmasa, ming'illagani ekan dedi opasi burnini jiyirib. Ammo qulog'ida tilla, og'zida tillaya. Ha, katta o'g'illari olib bergan shekilli, dedi Zaynab oydinlik kiritib. Shunchalik mol dunyolari bor ekanu, senga tuzukroq tilla taqimchoq ham olib berishmagan. Bir oyog'ini go'r tortib turgan kampirga kim qo'yibdi tilla taqib? Bundoq senga sovg'a bersa edi. Har qalay xizmatini qilib yuribsan-ku. O'zimniki yetarli-ku, opa, Zaynab tushuntirgan bo'ldi. Qanaqa anqov xotinsan? Ko'p bo'lsa ortib ketadimi? Hozir zamon tillasi borniki. Bir quloch tiling, bir xalta tillang bo'lsin. Shunda yallo qilib yashaysan. Opasi ketdi-yu Zaynab battar o'zgardi. Onasinikidan taqib kelgan bir qancha tilla taqimchoqlar bo'lishiga qaramay, erini yana egovlay boshladi. Er sho'rlik nima qilsin, tinmay qilingan asabuzarliklardan so'ng onasidan yashirib yana tilla taqimchoqlar olib berdi. Nafsi och Zaynabning esa ko'ngli ham, ko'zi ham to'ymasdi. U endi qaynonasining qulog'idagi tilla sirg'alarga ishqiboz bo'lib qolgandi. U diliga tuga boshlagan g'arazli niyatiga erishish uchun uzoq vaqt kerak bo'lmadi. Keksalik ekan, qaynonasi to'satdan og'ir xastalanib yotib qoldi. Zaynab esa unga nomigagina qarab, ichida o'limini tilashdan uyalmadi. Kampirning azamat o'g'illari shifoxonaga olib borishdi. Davolatishdi ham. Lekin o'lim haqligini qildi-yu, uyga sog'ayib qaytgan kuni hech kim yo'g'ida kampirning joni uzildi. Shu kuni uyda Zaynabning o'zi edi. Kechagina doktorxonadan qaytgan qaynonasi ancha tetik, yaxshiga o'xshab ko'rinardi-yu, uzoqroq qarindoshlaridan birining to'yi bo'layotgandi. Hammaning o'sha yoqqa ketkazib, kampir ham Allohga omonatini topshirdi. Zaynab shoshib qoldi. Xudo ishimni o'ngladi deya birovga ham xabar berishdan oldin qaynonasining qulog'idagi tilla sirg'asini yo og'zidagi qoplama tishlarini sug'urib olib yashirishga ulgurdi. Azada birovning ko'ngliga qil ham sig'masdi. To kampirning tuproqqa ko'mib qaytmagunlaricha ham birovning xayoliga tilla tishlari yo sirg'alari kelmadi. Ertasi kuni sal hovuri bosilgan kampirning boshqa kelinlari yo bir donagina qizi muhokama boshlashdi. Buvimizning tilla tish sirg'alari bor edi-yu, ko'rinmay qoldi. Yuvuvchi yuvayotganda ham yo'q ekan. Qaysilaring yoyib qoluvdilaring, dedi katta kelin. Hamma asabiylashdi. Birov men demadi. Zaynab bir seskanib ketdi-yu, lekin sezdirmasdan o'zini yumushlarga urdi. Oradan 3-4 kun o'tib, kampirning qizi yana shu haqida so'z ochib qoldi. 2 kundan beri tushimga onam kiradi. Og'zidan qon sizgan, quloqlari shilinib yulingan, faqat shu holat qo'rqib ketyapman. O'sha kuni uyda siz edingiz, dedi ular Zaynabni o'rtaga olishib. Balki siz bilarsiz, Zaynab vahima ko'tarib o'zini suvdan quruq olib chiqdi. Nima, endi meni ayblamoqchimisizlar? O'zi yuragim yorlay deb bir ahvolga tushdim-ku. Ko'zimga tillalar ko'rinarmida? Menimcha shifoxonada yo'qotib kelgan.
Uyga kelganda tilla sirg'alarga ko'zim tushmadi. Erkaklar aralashuv bilan mojaroga yakun yasaldi. O'sha tillalar onamizdan azizroqmidi dedi to'ng'ich o'g'il. El yurt oldida oilamizni sharmanda qilib janjallashmanglar. Kim olgan bo'lsa, Xudo bor-ku. Chindan ham Xudo barchasini bilguvchi, ko'rguvchi zot ekan. Ko'p o'tmay aybdorning jazosini berdi. Qaynonasining qirqi chiqqan kuni Zaynab yarim tumda alaqsirab uyg'ondi. Hovlidagi keksa o'rik daraxti tagida so'ri bor edi. Er ishdaligi uchun so'rida ikki nafar bolasi bilan yotgandi. Turdi-yu tinmay aljiray boshladi. Xuddi telbaga o'xshardi. Oradan oylar yillar o'tdi. Zaynab o'zi orzu qilganidek katta hovlida o'zi qoldi. Biroq uning qo'llari tinimsiz qaltiraydigan, o'zi esa sal telbanamo bo'lib qolgandi. U tez-tez bir xil tush ko'rar, tushida og'ziyu quloqlari qontalash bo'lgan qaynonasi keksa o'rik tagida yig'lab o'tirardi. Video rolikimiz yoqqan bo'lsa, iltimos like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanali kuzatuvchilari va bizning